Sabbihisma robbikal a'la. Eng oliy zot bo'lmish Parvardigoringizning nomini poklang. Bu birodarlar ilohiy buyruq. Sen tasbih aytayotganingda ufuqul a'lodasan. Eng oliy ulug' ish ustidasan. Mayda, razil, past ishlar ustida emassan. Taassuf, odamlarning juda ko'pi ayni mana shunday past, safsata, razil ishlar bilan ovora bo'lishadi. Bu ishiga qachon pushaymon edi, bilasizmi? Ko'zi yumilib ochilgandan keyin, o'lib tirilgandan keyin biladi. Bu telefon ushlab o'tirishligi, zikr qilmasdan har xil narsalar bilan ovora bo'lganligi xato ekanligini umrni boy bergandan keyin tushunadi. Mana yosh kattalar bir paytlar bo'lar edi, kallaylar shunaqa. Bir marta eshitsangiz yodlab olardingiz. Bo'larmidi? Bo'lar edi. Hozir bormi shu kalla? Pushaymon bormi, yo'qmi? Pushaymon bor-a? Telefon ushlaganlar ettiroq ketadi kallaylar. Ko'proq telefon o'ynaylik. Ko'proq telefon o'ynaylik. Ana shu pas